Mu'taziliya. Qur'on Allohning so'zi. U g'ayri maxluqdir. Bandalarning ishlari esa maxluqdir. Bu borada imtihon qilmoq bid'atdir. Imom Buxoriy. Har zamonning o'z fitnasi bo'ladi. Imom Buxoriy yashagan davrning fitnasi Qur'on maxluq g'oyasini ilgari surgan va bu bilan İslomga tuzalmas qattiq zarba bergan mu'taziliylar bo'ldi. Ularning fitnasi qurbonlaridan bo'lgan ustozi Ahmad ibn Hanbal agar sinovlari bo'lmaganda Allohning huzuriga quruq qo'l bilan borardik deb Buxoriyga bejizga tasalli bermagan ekan. Imom Buxoriy ham johillarning Qur'on maxluqmi yoki maxluq emasmi degan bema'ni savoli bilan o'zini qiynashlari, bo'xton tuhmatlar bilan ayblashlari orqali zamonasining buyuk bir fitnasiga giriftor bo'lib qolgan edi. Qanchalab ulamoning boshiga yetib, ilm bilan shug'ullanish baxtidan muosuvo qilgan, qancha umrlarini erta so'ndirib, shirin turmushlarini barvaqt xazon qilgan, minglab ahli ilmni ta'qib va tazyiq qamchisi bilan kaltaklatgan mu'taziliylarning bu fitnasi boshida xalifa Ma'munning o'zi turgan edi. Vaholanki, uning otasi 23 yil adolat bilan hukm yuritgan Abbosiy xalifalardan Qorun ar-Rashid davrida bunday gaplar aslo bo'lmagan. Ma'mun Qorun ar-Rashidning o'z joriyasi Murojildan ko'rgan o'g'li edi. Ma'mun akasi Aminning vafotidan keyin hijriy 198 sanada taxtga o'tirdi. U boshda xalifalik poytaxti Bag'dodga ko'chishni istamay, birmuncha vaqt Xuroson markazi Marvda turib hokimiyatni boshqardi. Bundan foydalangan ayrim noiblar o'z mamlakatlarini mustaqil deb e'lon qilish, hatto Abbosiylarni hokimiyatdan chetlatish rejasini tuza boshladilar. Bu paytda Bag'dodda xalifaning siyosatidan norozi bo'lgan Abbosiy sulola vakillarining g'alayoni boshlanib ketdi. Xalifaligining 4-yili Ma'mun Mu'taziliylarning qattiq ta'siriga tushib qoldi. Jahiliyat zamoni faylasuflarining Qur'on yaratilgan degan iddaosiga qarshi o'laroq mutaqaddim musulmon ulamolari Qur'onning azaliyligi, yaratilmagani va maxluq emasligi haqidagi aqidani qattiq turib himoya qilishardi. Ammo shularga qaramay, xalifa Ma'mun botil g'oyani qo'llab-quvvatladi. Hatto buni o'z davlatining rasmiy mafkurasi deb ham e'lon qildi. Ayni paytda u Ali ibn Abu Talibni payg'ambar alayhissalom sahobalarining eng yaxshisi deb atagani aqidaga zid bo'lib, bu ikki g'oya roshid ulamolarning qattiq noroziligiga sabab bo'ldi. Shunda xalifa bu botil ta'limotlarni kuch yordamida joriy qila boshladi. 218 sanadan boshlab so'ziga xilof qilgan, yo'liga yurmagan barcha ulamolarga qarshi qirg'in boshladi. Eng yomoni, bu ahli ilm qirg'ini Ma'munning vafotidan keyin o'gay ukasi Mu'tasim va uning keyinroq taxtga o'tirgan o'g'li Vosiq xalifaligi davrida ham davom etdi. Bu tadbirlar uchun maxsus jazo muassasasi mehna tashkil qilib, barcha ulamolarning, faqih va qozilar, muhaddis va mufassirlar, oddiy maktabdor va muazzinlarning ishonchliligi, tuzumga xayrixohligi tekshiruvdan o'tkazila boshladi. Hukmdorlarning dunyoqarashini musulmonlarga kuch bilan singdirilishiga qarshi chiqqan juda ko'p mashhur ulamolar bundan qattiq aziyat va azob chekishdi. Bu musibatdan Imom Buxoriyning ustozi, musulmonlarning eng atoqli olimlaridan Ahmad ibn Hanbal ham chetda qolmadi. Oldiniga xalifa Ma'munning o'zi, uning vafotidan keyin ukasi Mu'tasim, Mu'tazila firqasining ta'sirida Imom Ahmadga nisbatan fitna uyushtirishdi va uni 2 yildan ortiqroq qamoqda ushlab turishdi. Bu insofsizlikning boshida Ahmad ibn Hanbalning ilmi va shuhratiga hasaddan kuyib yongan Bag'dod muftisi Ahmad ibn Abu Duat turgandi. Har gal imomning irodasini sindirish uchun Mu'tasimning odamlari bilan kelib uni o'zi so'roq qilar, gapiga ko'ndira olmagach darra urushga buyruq berar edi. Kaltak zarbidan xushidan ketgan olimni yana qamoqqa olib ketishar, ertasiga bu ish yana takrorlanardi. Tarixchilar shu ish bilan bog'liq ushbu rivoyatni keltirishadi. Bir kuni kaltak zarbidan xushidan ketayozgan imomning qulog'iga fitnaboshi Ibn Abu Duat: "Ey Ahmad, qulog'imga Qur'on maxluq deb qo'ygin, seni xalifaning qo'lidan qutqarib qolaman", deydi.
Shunda Imom Ahmad boshini arang ko'tarib, "Ey Ibn Abu Duat, quloğimga Qur'on Allohning kalomi maxluq emas deb qo'ygin, seni Allohning azobidan qutqarib qolaman" dedi. Ushbu ayanchli voqea xalifaning tavba qilishi, fitna boshi Ibn Abu Duat va sherigining qatl qilinishi hamda Imom Ahmadning avvalgidan ham ko'proq e'zozlanishi, ikrom qilinishi bilan tugadi. Mu'tazililarning paydo bo'lishi Hijriy 80-131 yillarda yashab o'tgan Vosil ibn Ato nomi bilan bog'liq. Vosil ibn Ato Hasan Basriyning peshqadam shogirdlaridan bo'lib, uning aqida masalasidagi adashuvi tufayli islom ummati katta fitnaga uchradi. Vosil ibn Ato gunohi kabira qilgan kishi mu'min ham kofir ham bo'lmaydi degan tushunchani tarqatgach, Shayx Hasan Basriy "Vosil bizdan ajradi" dedi. Undan qo'lini yuvdi va xalqasidan chetlatdi. Shu tariqa bir necha yil mobaynida islom jamiyatini ixtilof, parokandalik, bahs tortishuvlar botqog'iga botirgan Mu'tazililar firqasi paydo bo'ldi. Mu'tazililar Allohning ilm, qudrat, hayot, eshitish, ko'rish, iroda singari subutiy sifatlarini inkor qilishdi. Qadarga, qiyomatda Allohni ko'rishga, shafoatga, payg'ambarlik mo'jizalariga, karomatlarga ishonishmadi. Allohning qazo va qadarini inkor etganlari uchun ular qadariyalar degan nom ham olishdi. Mu'tazililar o'z e'tiqodlariga zid keladigan sahih hadislarni ham inkor etishgan. Ular Abbosiy xalifalar Ma'mun, Mu'tasim va Vosiq davridagina siyosiy jihatdan ustunlikka erishdi. Ammo bu ustunlik juda oz. Atigi 15 yilgina umr ko'rdi. Xalifa Mutavakkil davriga kelib Mu'tazililik firqasi va uning g'oyalari tamoman rad qilindi. Tarafdorlarining bari turli sabablar bilan qirilib bitdi. Mu'tazililikning o'sha paytda yuzlab, minglab olimlarning boshiga yetgan masalalaridan biri Qur'onning maxluqligi, ya'ni Allohning kalomi yaratilgan va keyin paydo bo'lgan degan aqidasi edi. Ushbu aqida natijasida Alloh taoloning sifatlari azaliy emas, balki o'sha sifat qo'llanilayotgan paytda vujudga keladi degan nosog'lom mafkura paydo bo'ladi. Bu degani, Alloh taolo avvalda yaratuvchi emas edi. Narsalarni yaratayotgan vaqtda uning yaratuvchilik sifati paydo bo'lgan. Alloh azalda gapiruvchi emas edi. Masalan, farishtalarga yoki Muso alayhissalomga gapirayotgan vaqtda Allohning kalom sifati paydo bo'lgan degan noto'g'ri aqida edi. Ahli sunna val jamoa aqidasi esa bunday: Alloh taoloning sifatlari azaliydir, keyin paydo bo'lgan emas. Shu jumladan Qur'oni Karim Alloh taoloning azaliy kalomi sifatida azaliydir, keyin paydo bo'lgan emas. Mu'tazililar ilgari surgan aqida Imom Abu Hanifa davrida ham ko'tarilgan, lekin u kishining qat'iy sa'y harakatlari tufayli bu masala yopiqligicha qolgan edi. Imom Abu Hanifa Allohda bor narsa maxluq emas, xalqda bor narsa esa maxluq degan o'z qarashini bildirgan. Shunday bo'lsa-da, Abu Hanifa Mu'tazililarning ushbu aqidasiga raddiya sifatida Fiqhul Akbar asarida qayta-qayta to'xtab o'tishga majbur bo'lgan. Allohning fe'li maxluq emas. Allohning sifatlari azalda qadimiydir, maxluq emas. Kim Allohning sifatlarini maxluq yoki yangidan paydo bo'lgan desa, yoki bunga betaraf bo'lsa, yoki Allohning sifatlariga shubhalansa, u Allohni inkor etgan kofirdir. Qur'on mushaflarda bitilgan, qalblarda yodlangan, tillarda o'qilgan, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga nozil qilingan Qur'onni talaffuz qilishimiz, uni yozishimiz va o'qishimiz maxluqdir. Qur'on esa maxluq emas. Alloh taolo so'zlaydi. So'zlashi bizning so'zlashimizga o'xshamaydi. Biz vositalar, a'zolar va harflar yordamida so'zlaymiz. Alloh taolo vosita va harflarsiz so'zlaydi. Harflar maxluqdir. Allohning kalomi maxluq emasdir. Qur'oni Karim maxluq, yaratilgan va keyin paydo bo'lgan degan gapni ilk bor Jad ibn Dirham, undan so'ng Jahm ibn Saffon aytib o'tgan. Ularga Bishr ibn G'iyos Marisi ham ergashgan. Bularning dastlabki ikki nafari zindiqlikda va podshohga qarshi chiqishda ayblanib qatl qilingan. Uchinchisi o'z ajali bilan xorlikda vafot topgan. Xalifalar tomonidan ko'rilgan katta va jiddiy majburiy choralarga qaramay, Mu'tazililik ta'limoti va uning qarashlari
butun islom olamida umuman tan olinmadi. Buyuk Imom Ahmad ibn Hanbalga ergashgan sunniy ummat mu'tazililarining bebosh orzularini chippakka chiqarib, orziqib kutgan natijalarini barbod qildi. Lekin ushbu 15 yillik fitna dinimizga asrlarga tatigulik ta'sir ko'rsatdi. O'sha davrdayoq odamlarning qo'rqqanidan mu'tazililar fikriga qo'shilgan, betaraf bo'lib jim turgan, o'z fikridan qaytmay sof aqidada mustahkam bo'lgan toifalari vujudga keldi. Keyinchalik Qur'onning yaratilgani yoki yaratilgan emasligi haqidagi masala ming taassuflar bo'lsinki, odamlar bir-birlarini ayblaydigan muhaddislar, mutakallimlar, faqihlar bir-birlarga tuhmat toshlari otadigan, bir-birlarini ishonchsiz, g'ayrisiqaga chiqaradigan, hadisshunoslikda jarh va ta'dil qoidasiga juda katta ta'sir qiladigan bo'lib qoldi. Buning oqibatida zulm, dushmanlik, adolatsizlik va takfir fitnasi bosh ko'tardi. Islomning taniqli shaxslarini bu Qur'onni mahluq degan deb, uni ilmda ishonchsiz odamga chiqarishlar ko'plab yuz berdi. Ana shunday ta'na o'qlariga Imom Buxoriydek zot ham giriftor bo'ldi. To'rt mazhab ahllari va ulardan boshqa o'tgan qolganlarning hammasi Alloh taoloning kalomi mahluq emasligiga yakdil ittifoqdadirlar. Qur'on o'z zotning kalomidir. Mu'tazililar aslida Alloh taoloning kalomi sobitligi, bu ma'noning anbiyolardan tavotur ila naql qilingani va Alloh taoloning gapiruvchi ekani kabi masalalarda musulmonlar jumhuri bilan bir fikrda. Ammo ular Alloh taologa nisbat berilgan kalom u zot o'zidan boshqada. Misol uchun Lavhul Mahfuzda yoki farishta Jabroil alayhissalomda xalq qilgan ovoz va harflardan iboratdir. U esa yangi paydo bo'lgan bo'lib, qadim emasdir deydilar. Ular Alloh taologa kalom degan qadimiy sifat nisbatini bermaydilar. Ularning fikricha, ahli sunna val jamoa kalom deb aytayotgan narsa agar xabardan iborat bo'lsa ilm sifatiga, amr yoki nahiydan iborat bo'lsa iroda sifatiga oid narsadir. Ularning fikricha, nafsdagi kalom degan narsa yo'q. Lafzdagi kalom esa maxluqdir. Qur'oni Karim ham lafzda aytilgan bo'lgani uchun maxluqdir. Ahli sunna val jamoa ulamolari mu'tazililarning bu gapini qattiq rad qildilar. Chunki bu gap Qur'oni Karimning oddiy gaplar darajasida baholanishiga sabab bo'lar edi.